Assalomu alaykum, Avto bozor kanalining qadrli obunachilari hamda YouTube kuzatuvchilari. Bugungi syomkamizni Qo'qon mashina bozoridan olib boryapmiz. Xudo xolosa bu qismga Captiva, Malibu, Cherry, ina har xil ina markalar Qo'qondagi yoki Malibu shunga o'xshagan katta-katta mashinalarni mana shu qismga chiqarmoqchi bo'lib turibmiz. Video avvaldan bittadan like bosib, kanalga obuna bo'lib, bizni qo'llab-quvvatlab qo'yish esinglardan chiqmasin. Inshaalloh xizmatdamiz. Reklama xizmatimiz ishlab turibdi. Agar mashinalarni sotmoqchi bo'lsanglar ham, olmoqchi bo'lsanglar ham, ekranga telefon raqam chiqarib qo'yamiz. Qaysi viloyatdan bo'lsangiz qatnashar, telefon qilsanglar, chiroq qilib, reklama qilib, ijtimoiy tarmoqlarga mashinalarni joylab berishga harakat qilamiz. Telegramga ham o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Manzilini, kanal silkasini mana shu videoda opisaniyasiga ham kommentariyga yozib qo'yaman. Telegram kanalimiz ham inshaalloh ishlab turibdi. Qo'qon mashina bozoridan Tracker 2. Xo'p, mokri svetidan 23-yil ishlab chiqarilgan, oldiga e'tibor bersanglar, oldi brek bayon qilingan, nomeri pastga olib tushilgan, yuqorida lyuklari, premier pozitsiyasi, podnoshga parok qo'yilgan, tonirovka tortilgan, salonlari 37888 km turgan, holatini o'zingizlar ko'rib baho berasizlar, laboyi almashtirib oladigan to'g'risi. Aka, buni kraskasini toza deyapsiz. Gaz qo'ydingizmi, qo'ymadingizmi? Propan qo'ygansiz, a? Ko'pchilik trekerni olib chiqyapti, sirasi propanni bosyapti, chunki benzinga qaraganda ancha arzon propan. Chekollari va ayol kishining. O, chekollari mana orqada, ayol kishi haydagan mashinaning. Mana. Propanni tagi 48 tali, nechta tali qo'ygansiz? 48 tali propan gaz. Nechchi kilometrga da, aka, bitta to'ldirib olsa? 370. Narxini nechta pul so'rayapsiz? 37.5. 17.5. 17.5 kami bor kelishiladi. Xo'p, qarang, bozor nechta pul so'radi mana. Buni so'rab turibdi. Ketyapti. Telefon raqam bering, bog'lanish uchun. 91li. 683. 95.00. 95.00 ga telefon qilib, egalaridan to'liq ma'lumotni olsalaringiz bo'ladi. Savdingiz bersin, aka. Qo'qon mashina bozoridan keyingi ko'rsatadigan mashinamiz Cherry 7 Pro mashinasi. Xo'p, o'sha lyuks luxury pozitsiyasi. Xo'p, mashina yumshoq archa balon bilan jihozlangan, yumshoq balon taqilgan. 28 ming yurganmi bu? 28 ming probegda 2023-yil ishlab chiqarilgan, tayyor propan gazlari bor mashinada. Hozir salonlarni ko'rsatib o'tamiz sizlarga. Mana elektron boshqaruvdagi kojinli o'rindiqlari, monitorchasi va boshqaruv panellari. Xullas, shunaqa holatda mashina. Endi ko'pchilik biladi, propan gaz bilan ham jihozlangan, tayyor gazlari bor mashinada. Kraskasini egalari toza deb video avvalda bizga ma'lumot berishdi. Yo'llari. Yuqorida panoramasi, panoramali lyuklari va orqadan ko'rinishi. Bu mashinani propani bor, sizlarga ko'rsatib qo'yamiz nechtaligini. Mana zapas baloni yuqorida, buni o'rnida nechtalik qo'ygansiz? 67 tali deyapti egalari. O'zi men bir yarim 61 tali bo'ladi. Zapaskasi yuqorida. Buni kamchiligi yo'qmi, aka? Bir zapravka propanga necha kilometr yuradi, aka bu? 750-800 gacha yuradi. Narxini necha pul so'rayapsiz? Ha, 23500. 23500 kelishtiriladigan joyi bor. Telefon raqam beramizmi? 97-li. 620. 0303. Savdo qanaqa ko'rdi? Birortasi pul berdimi? 22800. 22800 bermayapti. Qo'shsa berasiz. Savdo. Navbatdagi ko'rsatadigan mashinamiz Cherry 7 Pro mashinasini oqi. Bundan oldin qorasini ko'rsatgandik. Bunisi mana oqi. Bu mashinaga ham ancha-muncha rasxodlar qilingan. Oldiga o'sha rishotkasi qilingan, orqasiga haligi rishotkasining orqasiga setka tortiladi-yu, shunaqa qilingan. Balonlarga e'tibor berasizlar. Kraskasi toza, eng qizig'i bu 10 ming. Avvalgi ko'rsatganimizdan kamroq yurgan. Salonlari mana ko'rib o'zingizlar fikrlaringizni qoldirasizlar. Mashina egalari kamchiliksiz, kraskalari toza, haydashga tayyor holatda deb aytib o'tyapti. Bu benzinda, lekin gaz qo'yilmagan. Bundan oldingisida gazi bor edi. Panoramalari bor. Bu ham o'sha oxirgi pozitsiyasi, full pozitsiyasi. Orqadan ko'rinishi. Bunda gaz yo'q. Lekin bir qatorlarga ko'rsatib qo'yaveramiz. Orqalari. Aka, oqon narxi necha pul? 24300. Barakasiga o'tib beriladi telefon qilsa. 97-li 620 0303.
Qiziq ko'chalar ishki bozori bo'lsa kerak, aytilgan raqamlarga telefon qilasizlar, egalaridan. Tashqari yana 4 ta 5 ta yaxshi shunaqa oqqora cherklarimiz bor. Aha. Narxlarni kiristirib beramiz. Hammasi full komplektatsiyada. Tushunarli. Savdingiz bersan aka. Charchamayman. Qo'qon mashina bozoridan navbatdagi ko'rsatilgan mashinamiz 2012-yil ishlab chiqarilgan Captiva 2 o'zini 2 radnoy ko'rinishida 3 4 qilinmagan mashina. Xo'p, yumshoq archa balon taqilgan, balonlar endi yap-yangi holatda emas, rabochiy holatda, lekin yumshoq balon taqib qo'yishgan ekan. Salon holatini o'zingizlar ko'rib, fikringizni kommentariyga yozib qoldirasizlar. Mashinaning probegini ancha kam aytdi egalari 145.934 km aytishyapti. Mana salonlari. Hozir ko'ramiz, video registratorlari bor ekan, gazi ham bor yoki yo'qligini bilamiz. Bu 3 litrli motorda bo'ladi. Aka, gazingiz qanaqa? 3-4 tali balon. 30 talidan 3 ta qo'yilgan. Xo'p, salonda bittasi, qolgan ikkitasi tagida zapaskasini o'rnida. Aka, kraskasi qayerda buni? Petno osmon. Qayerda? Petno. Mana shu kriloda petno. Qolgan joyi tozami? Toza. Narxini nechta so'rayapsiz? 11.5 kami bor. 11.5 kami bor kelishiladi. Kelishiladi. Telefon raqam bering, bog'lanishi. 91-li 742 742 0580. 0580 raqamiga telefon qilib, o'zidan to'liq ma'lumot olishadi. Savdingiz bersan aka. Do'stlar, epik ishqibozlariga tobora kundan kunga kamayib ketayotgan mashinalardan o'zi bu O'zbekistonda jami unaqa ko'payib, ommalashib ham ketmagan. Haligi Malibu 1 kirib kelguncha mana shu mashinalar sotuvda bo'lgan, keyin Malibu 1 kirgandan keyin bu o'zi to'xtab, o'sha O'zbekistonda kam sonli mashinalardan, lekin kengligi, yumshoqligi jihatdan birinchi oldingi o'rinlarda turadigan mashinalardan epik 2008-yil ishlab chiqarilgan. Xo'p, aka, buni texnik holatlari qanaqa? Probeg qancha? 310 ming. 310 ming yurgan. Bir qo'l. Bir qo'l o'zingizlar haydagan mashinami? Egalaridan ekan mashina. Motori qanaqa bu? Ko'pchilik epkar motoridan qo'qadi, cho'chiydi. Motor almashgan. Motor almashgan. Qanaqa motor u? Chugun qo'yilgan. Chugun motor. Hozir rasxodni xarajati yo'qmi? Xo'p, kraska qayerlarida? Kraska toza aka, buferlarda, zindalarda, qirilgan joylarga. Plastik buferlarda kuzib toza. Kuzib toza. Narxini bo'larini yopishtirib necha pul aytyapsiz? Bo'ladi. 8600 deyapsiz aka. 8600 so'ralishi, kelishiladigan joyi bor. Bozor necha pul berdi? Birortasi qiziq pul berdimi? Yo'q. Hazirlashib bo'lsa ham, mancha berasizmi dedimi birortasi? Hali unaqa savdo bo'lmadi. Ertalabda turibmiz. Telefon raqam bering, bog'lanish shu. 97-li 944 94-84 aka, sotildimi bu? Nech pul oldi? 10600. 10600 yili necha? 11. 2011 156 ming yurgan. Kraska tozami? Toza. Toza. U ertalabda mana qanchaga sotildi dedingiz? 10600. 10600. Yaxshi kunlarga haydasa ertalabda mana Captiva 2 mana baraka o'pib ketyapti. Soat ham endi 8:30-9 atrofida. Xo'p, biz mavzudan chetlashmaymiz. Epikani ko'rsatyapti. Pultlari bor ekan mashinani. Avtomat korobka 3-chi pozitsiyasi, chexollari, poliglari degandek mashina mana. Aka, xarajati yo'q deyapsiz. Yo'q. Nisha tayyor xudo xolasa. Tayyor. Yangi temir metan 2024 qo'yib qo'ydi. Bir hafta bo'ldi. Metan qo'ygungacha oldin qanaqa nimada yurgan bu? Metanni yurgan, kapro. Metan. Ha, ha. Metanni almashtirilgan. Aka, hujjatlarda muammo yo'qmi? 01 ekan bu. Qayerda mashinasi bo'ladi o'shanda? Qo'qonda mashinasi. Hujjatda kelish bo'lsanglar bitta 400 berasizlar. Nomeringizni qaytarib qo'ying. 97-li 97-li 944 944 94-84 94-84 telefon qilish orzummi? Ha, bemalol. Savdingiz bersin. Do'stlar, Monza Qo'qon mashina bozoridan 23-yil ishlab chiqarilgan, yaqindan beri o'zim uchun kuzatyapman. Monza bitta ikkita bozorga chiqyapti, tars-tars sotilyapti. Mana shu aka yo'lga qo'yib oldi, Monzani olib chiqyapti, bitta bozorda sotyapti tars-tars. Mana shu ko'rib turgan mashinalar ham 23-yil ishlab chiqarilgan 38 ming probelik Monza mashinasi. Ko'rib tanishib chiqamiz. Yumshoq balon. To'rtta yumshoq balon. Yuqorida lyuklari, salonlari mana. Ko'rib baho berasizlar. 38377 km yurgan mashina. Aka, tozami kraskalari? Kraskalari toza. 38 ming yurgan. Benzindami yoki gaz qo'yilganmi? Propan, tayyor propan gazlari ham bor ekan mashinani. Aka, kamchilik yo'qmi Monzani? Oladi, haydaydi. Narxini yaqin qilib necha pul aytyapsiz? 17 kami bor. O,
Tayo propan gazlik Monza 17000 kami bor kelishiladi. Nomeri zati 90li 231 90li 231 18 07. Qiziquvchilar ishki bozor telefon qilib bog'lanaverasizlar. Yaqindan beri kommentariyada trekkerni biridan so'rayotganlar ko'payib qoldi. O'shalar uchun mana trekker 1 19-yil ishlab chiqarilgan mashina oppog'idan qancha urgan aka bu? 140 000 probeyda. 140 000 urgan 19 premier pozitsiyasimi bu? Xo'p, 18 diska balovlari. Balovlari holati yaxshi. Xo'p, salon. Hamma yo'q rodnoymi? Rodnoy. Malibu bar qo'yilgan, Malibu bar, o'zini buyog'i nimalari, ruli o'ziniki. Xo'p, aka buni kamchiligi yo'qmi? Haydashga tayyor-a? Gazni qanaqasidan qo'ygansiz? 80li propani bor aka. Propan gaz qo'yilgan mashinaga. Original. Kraska ham tozami? Tozda kraska. Xo'p, narxi necha bo'ldi senda aka buni? 13.5 ga berib yuboramiz aka. 13.5 ga berib yuborasiz. Kecha Anjon mashina bozoridan 13 000 ga chiqardim. Xo'p, shunaqa. Siz ham 13.5 deyapsiz. Telefon qilsa barakasi ozroq. Ozgina o'tadi. Barakasi ozgina. Nomeringizni bering. 90li 855 87 15 ga telefon qilib egalaridan to'liq ma'lumotini olsalaringiz bo'ladi. Savdoz bersangiz. Do'stlar, navbatda ko'rsatadigan mashinamiz Captiva 2 2011-yil ishlab chiqarilgan maluchni jemchuk svetda. Yo maluchni o'zimi? Xo'p. Salonlarni ko'ramiz. 2011 bu mashina. 139526 km ko'rsatyapti tablosida. Gazlari bor, metanmi, propanmi aka gaz? Propan gaz. Kraska qayerlarida aka? O'ng tarafda burchagida bor. Qolgan joy tozami? Qayermi? Demak, krilo, mana kapoti. Ko'rsatilmagan. Rektovkada chiqarilgan ekan, lekin rektovkalar bilinib turibdi. Orqada hamma uchala qator o'rindig'i joy-joyida. Gazi tagida, zapaskasini o'rnida propan balon. Aka, buni motor hadovlari ham yaxshimi? Xarajat chiqim yo'q-a? Necha motor yaxshi mashinaga? 10.5 kami bor. Kelishiladi. Telefon raqam bering bog'lanish uchun. 90lik. 90lik 344 36 44. Telefon qilib. Demak, devo mashinalarga kelishli holatda barter qilinaveradi. Savdolar bersin. Do'stlar, navbatda ko'rsatadigan mashinamiz Tracker 2 23-yil ishlab chiqarilgan 24 000 probelik mashina. Ancha-muncha o'zgartirishlari bor. Oblisovkasi ko'rib turganlaringizdek RS qilingan, nomer pastga olib tushilgan. Aka, necha pulga qildingiz mashinani? Podnoshka oblisovkani 100 dollarga qo'ydingiz-a? Hammasi mana shu 100 dollar ketdi. O'zini rodnoyini olib qolamikan? Yo'q, uyimizda qoldi. Qaytarib berdi uni. Podnoshka oblisovkani 100 dollarga 100 dollarga qo'ydi. 100 dollar. Xo'p, balon qo'ymayapsa, o'zini baloni ekan. Rodnoy baloni. Xo'p, salon. Polik solib qo'ygan, qolgan hamma yo'q rodnoy holatda. 24978 km uygan. Kraska ham tozami aka? Orqa bagajda kichkina petnosi bor. Orqa bagajda petnosi bor. Premier pozitsiyasi. Gaz qo'ydingizmi, qo'ymadingizmi? Benzin holat. Mana bitta petnosi bor kichkina. Mana shu yerda petno. Qo'ygan joy tozami? Tozda. Bu o'zini rodnoy almashtirmayapsiz-a? Hozir buni ham har xillari chiqyapti. Buni aka narxini ham yaqin qilib necha pul deysiz endi, yopishtirib. Orqalar ham yo'q. Propan qo'yaman desiz, tagiga tushadi mana shu tagiga. Narxini. Narxi aka 18300 dollar kelishi beramiz aka. 18300 kami bor kelishiladi. Kelishiladi. O'zi mashinangizmi? Endi generalnikda o'zimizda. Xo'p, telefon raqam bering bog'lanish uchun. 90li 531 3177. 90li 531 3177. 3177. Savdoz bersin aka. Rahmat. Demak, narxlar, nomerlarini aytib o'tdik. Qiziquvchilar ishqi bozori aloqaga chiqarasizlar. Videolarga like deb bosaverasizlar. Navbatda ko'rsatadigan mashinamiz Captiva 2 yili necha aka buni? 12. Xo'p, balonlari yaxshi. Yap yangi emas, yaxshi holatda. Salonlari. Xo'p. Avtomat 2012. 106 ming yurgan, kam maka yurgani? O'zini yurgandek. Qarimadi bitta plastmassasi. Tushib qo'ygan, dehqonlardan ekan, egalaridan ekan mashina. Kraskalari qanaqa aka bu mashinani? Kapotda, bir oldi kapotda.
Aldı kapotu da bor. Koyun joy toza mı? Yazı kanaka? Propan. Propan. Takız 65 TL mi? 63 TL. 61 TL. Kamçılı yok diyorsa, motor hadi oyunu yakışır diyorsunuz. Narkını, bularını yapıştırıp ne çıldıyız? 11 bin kamı. 11 bin kamı bor gelişiladı. Telefon rakamı zaten. 77 TL. 77 TL. 296. 296. 77. 77. 70. Telefon kılıp egelerinden doluğu malumatını olur aslında.